Sababi Sardorni qamataman, qamalmaguncha to'xtamayman deb Qur'on kitoblarni ushlab, ro'zani kunida, katta anoni kunida nonlarni ushlab qasam ichyapti-da. Yaxshi ish emas-da bu narsa. Ikkita. Yo'q, to'g'ri, Sardor, to'g'ri. U san otasi qilmagan yaxshilikni qilgansan san. Juda ko'pchilikka qilgansan. Juda ko'pchilikka. Misol manga ham. Joylashadi. Ha, Said Nomon aka, Ey hormaylar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Alaykum salom, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat, zo'r. Qalay bo'lyapti? Bo'lyapti sekin-sekin. Bo'lyapti, bo'lyapti. Sen Nima hozir gap? sen hozir uyingdamisan, Sher? Ha, o'ydaman, ko'rsatdim-ku. Namanganni qayerda? Shaharda, sentrdami uying yo qishloqroqdan? Ha, meniki shahar o'zida, ha. Молодец. Suv, gaz без проблем, а? Без проблем, ha. Свет ham o'chmaydi, a? Свет ham, ha, kam, bir-bir o'chib qoladi. Kam o'chadi. Kam o'chadi. Kam o'chadi. Молодец, umringdan baraka top. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. O'shanga man rosa ma'no qildim, Sardor. Buni ko'p gapirdim. Bilad yaxshi ish qilmaydi, yaxshi ish qilmaydi, rosa ko'p gapirdim. Man xafa bo'ldim. O'shanga sanga Xudo beraveradi. Xudo mana seni rosa yomonlab, mana TikTokdagi hamma seni qo'tog'ingga osilib olgan. Anu ham bilan Rustam degani ham chiqib olib, hamma sanga ano qiladi. Shu oldin o'sha o'yinga borib yurgan mahalimda ham man seni o'rningda bo'lish xohlamayman degandim-ku. Ha. Man ko'tara olmayman bunaqa gap so'zlar, boshqa g'iybat, bo'xtonlar nima ko'tara olmayman dedim-ku. Gap yo'q sanga dedim-ku o'shanda ham. Aytuvdim-ku. Молодец, joning sog' bo'lsin. O'shanga beradi-da. Bir yaxshi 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 o'yinlar bo'lib qolsa olib chiqaman. O'ynaymiz. Xudo xohlasa, ha? Yo'q, mayli, mayli. Yaxshi o'yinlarga olib chiqaman, o'nglanasan, Sher. Inshaalloh, ha. Voy, mana shu chekkaroqda sekin sekin yurganimiz ham yaxshi. Sardor, mana bir o'shanda ko'ruvding-ku to'pga chiqqanimda o'zing ham подарка urganding. O'shanda bilad, rosa hamma donatorlarimgacha bilad, so'kib bano qilsa. Mana Bek shu o'tiribdi, Bekam. Mana. Bek taniysan-ku. Bekam shu yerda o'tiribdi mana. Shulargacha so'ksib hamma video qilsa. O'shanda A1 8-o'riniga chiqqandim. A1 8-siga. Rahmat, rahmat, Negoshka. Nima лайк, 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 лайк. Rahmat. Ha, e'tibor bermaslik kerak. Har gapda ham gap deyaversa bo'lmaydi. Ha. Odam Yo'q, odam Alloh. gap deyaversa bo'lmaydi. Bir tomon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sardor, qanday, yaxshimisiz? Zo'r, zo'r aka, zo'rmisiz? Xudoga shukur, rahmat. Sherko'cha, sen qanday, jo'ra? Yaxshimisan? Ha, Xudoga shukur. Nima gap? Sher ham qiynalib ketibdi bilan. Ha, bu nima deydi? Yaxshi bola bir xil paytda ichgan payt bir ikkitasini so'ksa darrov arazlab oladi-da. Ichirmaslik Men kerak buni, ichmasinda biladi. Ichmasdan uylarda bitkizsin, ichmasdan moshin joylar qilsin, ichmasinda biladi. Yo'q, bo'ldi, tashladim mana. Qildim, qildim, Negoshim, qildim. Lekin haqiqatdan aytganingizdek birovga umuman bir yomonligi yo'q bolada bu. Ko'nglida kira yo'q buni bilan. Ko'nglida kira yo'q. Sherko'cha, xudo xohlasa man anaqa akalar bilan yordam qilib Qolganiga yordam qilamiz, gap yo'q. Bitta yordam beringlar akalar shularga. Mana shu eshitib turgan xalq eshitinglar. Shu bolaga bir yordam beringlar. Ota-onasini bir duosini olsin, uyini shkaturkasi qolibdi xolos, shunchasini qilibdi qoyil. Men o'ylamadim hali bunday bo'ladi deb. Men ustilarini yopmagan payti ko'ruvdim-da, g'ish g'ish qilayotgan payti ko'ruvdim-da. To'g'ri, to'g'ri. Молодец. Результат bor, foydasi Hammasi bor. Hammasiga mana shu bek sababchi. Mana shu bola sababchi. Hammasiga. Молодец. Yapma. Xudo xohlasa bundan ham yaxshi bo'ladi, Sherko'cham. O'sha поддержка qilgan payti mana shu akalar поддержка da результат ko'rsa, misol o'yini qilsa, joyini qilsa, ota-onasini duosini olsa, bular ham xursand bo'ladi-da. Xuddi shundan. 4 so'm pul tushdi deb borib olib, ichib olib, qizlarga borib, kayfga berilib ketsa, u yaxshi emas. Bu uy qilyapti, bunga qilish kerak поддержка. Savob bo'ladi. Lekin sizni yaxshi ko'rar ekan bu Sherko'cha. Menga Ya, telefon qilsa, zo'r. постоянно Ya bu zo'r deydi. bola. Men Sher bilan Qashqadaryoda yurgan paytlarim, oh, oh, nimalar ko'rmadik bu bilan. Endi Yig'lamay, yig'layapsan. Ko'plarini ko'rdimda, Sardor, masalan, aktivi bor payt dachalarga chaqirdi, boshqa qildi, например da menga telefon, aka, qayerga olib boray deyapti bitta ikkita video. Yo, bani birotta menga nima deysan dedi, mayli o'zidan so'ra. Men mana hozir birontasi ulamaydi yo boshqa qilmaydi tepa. Endi bu to'g'risi o'zi juda ham yaxshi bola, shu yoshligida avariya bo'lgan bu. Men полный buni история sini bilamanda. Bilasizku, masalan, avariya bo'lgan bir payt. Bildim, O'sha bildim, uchun bu sezdim. yondan ketmayman. Ming urushsaga, boshqa qilgan kelman. Hozir shunday qarasam, to'rtta odam bilan o'tirgan ekan. Shoshma dedim, bitta salom alik qilay dedim. Nima bo'lyapti ekan, nima qo'yapti ekan dedimda, bitta uladimda hozir. Seni sog'inib ham ketuvdim ancha. Endi sanga borib tashlagim keladi-yu. To'kasan, ana. Bo'lmaydi. Ya, kunduz kunlari ochgan paytim bemalol tashlayver, kunduz kunlari свободный, quruq gaplashib o'tiraman-ku. Yig'lama jigar, yig'lama. Birovga paxta qo'yish, birovga anaqa qilish yo'q bunda, lekin молодец. Ya bu Sher zo'r bola bu. Aytyapman-ku, Qashqa o'sha bir mehmon qilganman Qashqadaryoda, mana hali unutgan yo'q-da bu. Ha, ana shular aytib beraman menga полный uyiga O'sha borganman. o'tirganlarimizni hali unutgan yo'q-da bu. Shunda. Yo'q, Xudo xohlasa, man Alloh menga ham bersa, man rosa man sanga man ham anavi qilaman, man ham Xudo Ha, xohlasa. Joning sog' bo'lsin, joning sog' bo'lsin. Joning sog' bo'lsin jigar. Xudo beraversin senga ham. Mana, o mana. Молодец, Nargiz opa от души. Поддержка qilinglar, akalar, opalar. Mana bu bola yomon bola emas. Bu bola qancha bersanglar, mana qaranglar-da, qancha bersanglar otasiga, onasiga, o'zini mana bu uyiga ishlatyapti-da. Bu bolaga bersanglar bo'ladi. Beringlar bu bolaga. Ancha bo'lsa o'ssin. Yordam qilinglar shu bolaga. Молодец. Yig'lama jigar, yig'lama jigar. Endi 10-15 kunda endi erkak kishi 1,5 ichib turadi endi, mayli. Endi har kuni ichmayapti ekan-ku. Yo'q, ichib ham birovga, ichib ham birovga ziyoni tegmaydi. Boyagidek sal o'tkazgan bo'lsa, kelib turib daybatsa qilarku, ket ondangi sizga deydi keyin.